Üçüncü savolga qaraymiz. Qaysi birikmadagi kimyoviy bog'lar to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega? E'tibor beramiz, moddalar to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega emas. Kimyoviy bog'lar faqat to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega bo'ladi. Demak, qanday bog'lanish bilan bog'lansa, to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega bo'ladi. Biz aytgandik, kovalent bog'lanishli moddalar, ya'ni ayirmasi 0 dan elektromanfiyliklar ayirmasi 0 dan 1.7 gacha bo'lgani kovalent bog'lanishli moddalar hisoblanardi. Biz kovalent bog'lanishli moddalarni olishimiz kerak, chunki ular to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega. Biz buni mavzuda aytib o'tganmiz. Unga to'xtalib o'tirmayman. Chunki har bitta misolda mavzuni tushuntirib beradigan bo'lsam, vaqt ketib qoladi unga. Javoblarni belgilaymiz. 1. Kovalent bog' bilan birikkan modda. 2 3ni chiqarib tashlaymiz, chunki bular ion tabiatli moddalar. 4 ta kovalent bog'lanishli modda, 5 ion, 6 ham kovalent bog'lanishli modda. To'g'ri javob 1, 4, 6, C javob bo'ladi.